Endi bo'ydoq bolalar uchun ajoyib prilojeniya. Siz endi o'z sevgan qizingizning telefoniga kirib, bemalol uning telefoniga nimalar bor, hammasini kuzatishingiz mumkin va sotsial tarmoqlarga kirganini ham ko'rishingiz mumkin. Uning telefoniga nima bor, sizning telefoningizga chiqadi. Masalan, u O'zbekistonda, siz Moskvadasiz. Diqqat bilan e'tibor bering. Mana men YouTube'ga kiryapman, unga ham shu narsa ko'rsatyapti. Diqqat bilan e'tibor bering. Mana kichkina sizning telefoningiz. Ikkita prilojeniya kerak, do'stlar, uning uchun sizning telefoningizga va uni telefoniga. Play Market'tan ko'ryapman, unga daje nechta prilojeniya borligini ham ko'rsatadi. Qanaqa prilojeniyani u skachat qilgan, meni o'zimni telefonimdan ham ko'radi. Xo'sh, uning uchun do'stlar, o'zingizga bitta prilojeniya bo'lish kerak. Siz mana bu prilojeniya sizga bo'lish kerak, xuddi shunga o'xshash prilojeniya uni telefoniga bo'lish kerak, u skachat qilish kerak. Siz kirasiz, IP kod so'raydi. Siz unga telefon qilib, IP kodni olib, mana shu yerga IP kodini qo'yasiz, do'stlar. Keyin uning telefoniga siz bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Kimga yoqsa like va kommentariy kutib qolamiz.